O2 Development baxtli hayot kalidi. Avvallari firibgarlik odamlarni ishonchiga kirib, ularni aldash uchun to'g'ridan-to'g'ri ko'rishib, suhbatlashib, yaxshilab o'rgangan bo'lsa, hozir bu narsalarning hammasi onlaynga o'tib ketdi. Mehnat qilib topgan pulingizni 1 sekundda yechib olishganda, qayoqdagi mashinnikka aldandim deb o'zingizni kechirolmay shu holatiga tushib qolasiz. Nechi moyi deng, я не знаю как. Локацуски Вы мошенник, уроды. Lekin bu yerda bittagina firibgar haqida gap ketmayapti. Bu butun boshli uyushgan kiberjinoiy guruh. Делаем деньги. Сегодня должна быть касса минимум 100 кар. Xo'sh, sizni kimlar qanaqa yo'l bilan chuchurishadi? Siz mamontligingizni bilasizmi? Bu qora industriyada qancha pul aylanadi va eng asosiysi, bu firibgarlarni topishni iloji bormi? Bugungi ko'rsatuvimizni tayyorlash uchun kiber firibgarlar jamoasiga bilintirmasdan qo'shilib oldik va ularning ishlash mexanizmlarini birma-bir o'rganib chiqdik. Hozir siz bilan internetda eng tubiga sho'ng'ib, millionlab odamlarni aldab pullarini shilib kelayotgan kiber jinoiy imperiya haqida gaplashamiz. Ishoning, uni masshtablari sizni rostmini hayron qoldiradi. Subyektivchilar, nihoyat sizlarga va'da qilgan kiber jinoyat haqidagi ko'rsatuvimizni ikkinchi qismini tayyorladik. Endi sizlardan videoga like qo'yish va izoh qoldirish. Faqat shu orqali siz qilayotgan mehnatimizni qo'llab-quvvatlab turishingiz mumkin. Ko'pchilik hayotida bir marta bo'lsa ham internet orqali narsa sotishga yoki sotib olishga harakat qilib ko'rgan. Chunki bu qulay. Bizdagi eng mashhur sayt bo'lsa OLX e'lonlar platformasi. Odamlar o'tda telefondan tortib ko'chmas mulkgacha onlayn savdo qilishadi. 2020-yildagi pandemiya onlayn shoplarga bo'lgan talabni sezilarli darajada oshirib yubordi. O'zimman pandemiya paytida IT sohasida keskin o'sish kuzatildi. Har qanaqa ishni masofadan turib bajarish uchun yangi imkoniyatlar paydo bo'ldi. Lekin bu imkoniyatlar siz menga o'xshagan oddiy foydalanuvchilarga qulaylik yaratish bilan birga qora niyatli kiber jinoyatchilarga ham tramplin vazifasini bajarib berdi. Hammasi oddiygina e'londan boshlanadi. Telefoningizni sotish uchun saytda e'lon joylashtirasiz. Azgina o'tib sizga qanaqadir Aynura Telegram orqali aloqaga chiqadi. Assalomu alaykum, e'lon bergan ekansiz. Mana shu narsani sotmoqchiman. Ko'pincha narxini ham kelishib o'tirmaydi. Menga to'g'ri keladi, faqat men Farg'onada yashayman. Keling, Yandex orqali dastavka qilamiz. Hammasini o'zim to'lab beraman, dastavkasini ham. Siz shunchaki meni mashi silka orqali o'tib, pulni qabul qilasiz bo'ldi. Silka orqali o'tasiz. Ko'rinishidan haqiqiy pochta saytiga kirasiz. Go'yoki pulni qabul qilish uchun karta ma'lumotlaringizni soddagina bo'lib kiritasiz va tugmani bosishingiz bilan kartangizdagi hamma pullarni yechib olishadi va siz mamontga aylanasiz. To'g'ri eshitdingiz, aynan mamontga. Mamont deb firibgarlar tilida sodda va ishonuvchan odamlarni aytishadi. Loq so'zini sinonimitsiga ham bo'ladi. Firibgar tuzog'iga tushdingizmi? Demak, siz mamontsiz. Bu tipdagi kiberhujumda e'tiborsizligimiz pand beradi. Azgina orqaga qaytaramiz. Voy, rostdan ham sayt linki soxtaligiga e'tibor qaratmaganmiz. Odatda firibgarlar mashhur yetkazib berish yoki to'lov tizimlaridan niqob sifatida foydalanib, ularning saytlarini birga bir qilib yasashadi. Bu kiberhujum nomi phishing. Bu xuddi baliq oviga chiqib qarmoni tashab qo'ygandek gap. Phishing saytda original saytdan ajratib olish qiyin emas, shunchaki sayt URL-ga yaxshilab e'tibor berish kerak. Soxta saytlarda servis domenlari ayyorlik bilan tuzilgan bo'lib, uni faqat interfeysigina originalga o'xshash bo'ladi. Misol uchun yandex.uz emasdi, yandex.online.uz yoki yandex.xyz.com yoki bizani holatimizda bo'lgani kabi yandex.fundspay.isu. Eng yomoni bu soxta nomlarni to'liq ro'yxati yo'q. Chunki bittasi fosh bo'lib bloklangandan keyin firibgarlar yana yangi nomlar bilan ochib ishlashda davom etishadi. O'g'ri o'zini o'g'ri demagani kabi kiber mashinniklar ham o'zini firibgar emas, balki skamer deb atashadi. Nimaga aynan inglizcha atamadan foydalanishadi deysizmi? Shunchaki inglizchada hamma so'zlar quloqqa boshqacha eshitiladi. Firibgar, mashinnik qatta-yu, skamer qatta. O'zimman kiber jinoyat olamida hamma narsalarni inglizchadan adaptatsiya qilingan maxsus terminlar bor. Misol uchun aldab undirilgan foyda profit yoki dasturchi koder.
Bir qarashda firibgarni ishlash mexanizmi oddiy tuyulishi mumkin. Lekin ishoning, bu afera ortida butun boshli jamoa harakatlanadi. Uni o'zini team, ya'ni guruh deyishadi. Mana misol uchun teamlardan biri. E'tibor bering, guruh Telegram chatida sal kam 7000 ta foydalanuvchi bor. Yaqin o'tmishdagi kriminal davrda Rossiyaning eng katta Tambovskiy uyushgan jinoiy guruhini 500 ga yaqin a'zosi bo'lgan. Solishtiring, 500, 7000. Zamon qanchalik o'zgarganini sezyapsizmi? Birgina Telegram guruhi o'zida 7000 ga yaqin firibgarlar. Tushunishingiz uchun aytaman. Bu guruhga istalgan odam qabul qilinmaydi. Faqatgina maxsus Telegram botiga so'rovnomadan o'tgan foydalanuvchigina guruhga qo'shilish imkoniyatini qo'lga kiritadi. Bu degani 7000 ta odamni har birini o'z vazifasi bor. Tasavvur qilasizmi? Minglab firibgarlar erta-yu kech odamlarni aldab millionlab pulini shilish bilan shug'ullanishadi. Telegram albatta ajoyib messenger. Chunki maxfiylik bobida unga yetadigani yo'q. Paradoks shundaki, uni eng katta plusi ham, eng katta minusi ham aynan shunda. Agar barcha maxfiylik qoidalariga rioya qiladigan bo'lsangiz, Telegram sizning shaxsiy ma'lumotlaringizni hattoki CRUga ham bermaydi. Bu dunyoda faqat insofli odamlar yashaganda edi, Telegram ideal messenger hisoblangan bo'lardi. Real hayotda bo'lsa, bu ilova firibgar qo'lida haqiqiy kiber qurolga aylanadi. Hattoki ba'zi hakerlar Telegram paydo bo'lgandan keyin darknetda asosiy qismi aynan shu ilovaga ko'chib o'tganini ta'kidlashadi. Menimcha Telegram o'ylab topayotganda bu narsalar Pavel Durovni eng dahshatli tushiga ham kirmagan bo'lsa kerak. Skamerlar hamma qorishlarni Telegram orqali amalga oshirishadi. Mana misol uchun maxsus chat. Botda firibgarlar o'zaro aloqaga kirishib, kim qancha pul xulatgani, kimni qanaqa savol qiynayotgani, hattoki kun ishchisi kim bo'lganligini bilib olishligi mumkin. Mana kerak bo'lsa jamoa tarkibi, e'tibor bering. Botda admin, moderator, hattoki kuratorlar bor. Kurator Karl chatda eng sevib muhokama qilinadigan mavzu bo'lsa, mamutlarni audio xabarlarini tashab, ularni ustidan mazza qilib kulish. Что перевести деньги? Надо всего лишь достаточно 16 цифр, а не дата. Какого хрена вам нужна дата? Незаконнорождённые ублюдки. Это ещё уже дошло до Узбекистана, снимает уже пластиковую карту, деньги мошенники, ублюдки. Lekin eng asosiy instrument bu Telegram bot. Ishi deyarli 80% ini aynan u bajarib beradi. Bot shunchalik programmalashtirilganki, u yaratib beradigan imkoniyatlar sizni aniq hayron qoldiradi. Bitta harakat bilan Yandex deysizmi, Fargo, BTS, Click, PayMe istalgan servisi phishing sahifasini qo'lga kiritish mumkin. Timlarning asosiy qismini skamerlar tashkil qiladi. Timdagi skamerlarni bo'lsa worker deb atashadi. Chunki ular jamoadagi eng qora ish, ya'ni odamlarni aldash bilan shug'ullanishadi. Istalgan tim quyidagi ishtirokchilardan iborat: worker, weaver, возвратер, coder va topic starter. Worker ikki xil sxema bo'yicha ishlashi mumkin. Birinchi sxemada u e'lonlar saytida sotuvchi rolida bo'ladi. Ikkinchisida bo'lsa xaridor. Lekin ikkala sxemaning ham mohiyati baribir mamont karta ma'lumotlariga ega chiqib, undan pul yechib olishga borib taqaladi. Birinchi sxemada worker e'lonlar saytida o'zini soxta tovarini joylashtiradi. Bu lot primanka deyiladi. Misol uchun iPhone 13 Pro Max. Ko'proq odamlarni qiziqtirib olish maqsadida tovar uchun katta skidka beriladi. Tovar bozor narxi 1.5 ming dollar bo'lsa, firibgar uni 1200 deb belgilaydi. Bu narx ko'rgan xaridorlar albatta telefonni holati bilan qiziqishadi. Ijobiy javob olishgandan keyin bo'lsa telefonni boshqalarga sotib yubormaslikni iltimos qilishadi. Hammasi firibgar o'ylagan reja bo'yicha ketyapti. Ideal. Issiqda worker tovarga xaridorlar ko'pligini aytib, sotib olish xohlasang, predoplata qilishingga to'g'ri keladi deb tushuntiradi. Bo'ldi, brat, paket 50 dollar predoplata qilsam bo'ladimi? Bugun olib kelib bera olasizmi? Bo'ldi. Bechora mamont tuzoqqa ilindi. Worker o'ljana klikka phishing saytiga o'tkazadi. Mamont karta ma'lumotlarini kirgizishi bilan uni kartasidan 50 dollar yechib olinadi. Pul yechilishi bilan bo'lsa, worker mamontni abadiy blokka tiqadi. Endi mamont o'z yog'iga o'zi qovuriladi.
Ba'zida mamontni 2 marta ketma-ket chuv uchirishadi. Worker o'z ishini bitirib ketgandan keyin estafetani qo'liga vazvrater oladi. U mamontga go'yoki to'lov tizimini qo'llab-quvvatlash markazidan aloqaga chiqadi. Biz sizni kartezdan asossiz pul yechib olishganini aniqladik. Shu rostmi? Dardini kimga yetishi bilmay turgan mamont bo'lgan voqealarni hammasini oqizmay tomizmay soxta xodimga yetkazadi. U bo'lsa, biz sizga pullaringizni qaytarib berishga yordam beramiz deb yana bir marta karta ma'lumotlarini oladi. $50 qaytarib berish o'rniga qarabsizki, kartadan yana shuncha summa yechib olinadi. Afsuski, bitta tuzoqqa 2 marta tushadigan sodda odamlar ham yo'q emas. Lekin birinchi sxemani umri uzoqqa cho'zilmadi. Ko'p o'tmasdan u o'z aktualligini yo'qotdi. Chunki ko'pchilik bu oddiy narsaga uchmay qo'ydi. Lekin firibgarlar chekinishmadi va ikkinchi sxema o'ylab topildi. Bu safar workerlar e'lonlar saytida xaridor niqobini taqishdi. To'g'ri keladigan e'lon tanlanadi, o'lja bilan aynan Telegram orqali aloqaga chiqiladi va oldindan tayyorlangan ssenariy bo'yicha dialog quriladi. Assalomu alaykum, e'lon bergan ekansiz, shu narsani sotmoqchimiz. Faqat biz Xorazmda turamiz. Keling, Fargo orqali dastavka formit qilaylik, biz sizga hamma pullarni dastavkasi bilan oldindan to'lab beramiz. Siz shunchaki mana shu silka orqali o'tib, pulni qabul qilsangiz bo'ldi. O'rta me'yoni internet foydalanuvchi nazarida bu yetarli darajada ishonarli tuyuladi. O'lja phishing saytga kirib, karta ma'lumotlarini va telefoniga kelgan SMS kodini birin-ketin kiritadi. Bo'ldi. Worker o'z ishini bajardi. Endi ma'lumotlar bot orqali Viber qo'liga borib tushadi. Viber kartadagi pullarni tin-tinigacha yechib oladi. Chalasiga firibgarlar mamont kartasiga to'liq do'st qo'lga kiritishadi. Ya'ni agar kartaga yana pul tashaladigan bo'lsa, u ham yechib olinadi. Endi bu kartangizni unutishingizga to'g'ri keladi. Bu qora industriyada aylanadigan pul miqdori shunchaki dahshatli. Kiberxavfsizlik sohasida avtoritet hisoblanadigan Group IB'ning ma'lumotlariga ko'ra, hozirgi kunda MDH davlatlarida kamida 20 ta yirik va umumiy hisobda 40 ga yaqin kiber jinoiy guruhlar ishlab kelyapti. Ularning yillik obroti $6 million oshadi. Wow. Mamontlardan o'g'irlanayotgan hamma pul umumiy qozonga kelib tushadi. Hafta oxirida bo'lsa, hammaga o'z ulushi chiqarib beriladi. Chumo, siz bu ham xuddi banda tizimida ishlanadi. O'g'irlab topgan pulni olib kelib o'rtaga tashashadi, banda boshlig'i bo'lsa, hammani dolasini chiqarib beradi. Xo'sh, banda boshlig'i o'zi kim? Esingizda bo'lsa, har bir timda topic starter bo'ladi degandek. Aynan topic starter mana shu uyushgan kiber jinoiy guruh asoschisi hisoblanadi. Topic Starter atrofida jamoani shakllantiradi. Birinchi bo'lib Coder, ya'ni dasturchini ishga oladi. Coder unga Telegram bot va ishga kerak bo'ladigan hamma softni yasab beradi. Texnik qism tayyor bo'lgandan keyin Topic Starter har xil Telegram kanallar va Darknetdagi forumlar orqali ishchilarga, ya'ni worker, beaver va vazvraterlarga vakansiya e'lon qiladi. Komanda yig'ilgandan keyin ishga start beriladi. Bu sxema shunchalik ayyor tuzilganki, doim workerlarga ishlashga motivatsiya berib turadi. Qanaqa qilib deysizmi? Har bir timning o'zining maxsus kanali bor. U kanalda qaysi workerga qancha pul to'langani haqida ma'lumotlar ochiq berib boriladi. Misol uchun mana bunaqa summalarni ko'rgandan keyin har qanaqa worker ishga berilib ketishi aniq. Agarda sizda O'zbekistonda ham shunaqa timlar bormi degan savol paydo bo'lgan bo'lsa, bor. Tanishing. Wung Team. Jamoada nisbatan ko'p ishchilar bo'lmasa ham, bor yo'g'i 2 oy ichida bu firibgarlar hamyurtlarimizni 1 milliard 676 million so'm pullarini o'zlashtirib olishgan. Klassik sxema bo'yicha firibgarlar mamontdan o'g'irlangan pullarni birinchi Kiwi elektron kashlokka, undan kriptovalyuta hisob raqamiga o'tkazib olishadi. Bu bo'lsa tranzaksiyalarni anonimligini ta'minlab beradi. Skamerlar soni yildan yilga ko'payib boryapti. Scamming shunchalik kuchayib ketganki, u butun boshli industriyaga aylangan. O'tda ishlatiladigan mahinatsiyalarni ko'rsangiz, og'zingiz ochilib qolishi aniq. Scamming o'rganmoqchi bo'lganlar uchun butun boshli o'quv qo'llanmalar bor. Uni manual deyshadi. Manuallarda mamontni qanaqa qilib ishontirish va hattoki qaysi so'zlarni ishlatishgacha o'rgatishadi. Mana e'tibor bering, iloji boricha ularni tilida gapirishga va ularni so'zlarini ishlatishga harakat qilinglar. Xo'p, brat,
Agar jayiblamasanglar, ruscha so'zlarni lotincha harflarda yozinglar. Brat, azaryatki naskolka xvatit. Albatta hamma mamontlar ham bittada tuzoqqa tushmaydi. Shubhali holat bo'lganda, mamont skamerdan shaxsini tasdiqlashni so'rash mumkin. Bo'ldi. Skamer topikka kirdi. Deb o'ylashingiz mumkin. Lekin bunaqa holatlarga ham ularda yechim tayyor. Bu holatda maraz firibgarlar begona shaxslarni rasm va hujjatlardan foydalanishadi. Eng dahshatlisi, ularning qo'lida soxta chek, screenshot, elektron xat, adres va hattoki soxta pasportlarni generatsiya qiladigan botlar mavjud. Ishonasizmi? Hattoki mamontni aldash uchun 17 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan ayollarning ovozi yozilgan tayyor audio xabarlar jamlanmalari bor. Да ладно, попробуй. Зачем? Почему? Я жду тогда. Xo'sh, bu firibgarlar bandasini topish iloji bormi? Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, bu deyarli imkonsiz. Birinchidan, ularning hammasi alohida-alohida masofadan turib ishlashadi. Ular hatto bir-birini yuzini ham tanimaydi. Nima? Firibgarning Telegram raqamini militsiya orqali probit qilib kimligini aniqlasa bo'lmaydimi? Deb so'raydigan aqllilar uchun. Birinchidan, firibgar Telegram akkauntini maksimal darajada maxfiy qilib qo'yadi. Ya'ni siz uni telefon raqamini shunchaki ko'ra olmaysiz. Ko'ra olgan taqdiringizda ham kim sizga firibgar o'zining shaxsiy nomerini jinoiy ishlar uchun ishlatadi deb aytdi. Sizni internetda yana bir qorong'u tarafi bilan tanishtiraman. Bu saytda siz Telegram, Instagram, Viber, Facebook, Twitter, VKontakte, OLX, xullas istalgan messenger, ijtimoiy tarmoq yoki platforma uchun vaqtinchalik fake akkauntlar yoki virtual telefon raqamlar sotib olishingiz mumkin. Misol uchun bitta Telegram akkaunti narxi bor yo'g'i 5000 so'm. Hattoki firibgar o'zining shaxsiy nomeridan foydalangan taqdirda ham siz uni qattaligini aniqlay olmaysiz. Aniqlasangiz bo'ladi, lekin IP adres misol uchun Amazon ko'rmonlarini ko'rsatadi. Chunki hamma kiber firibgarlar VPNdan foydalanadi. Albatta, Telegram firibgarlikka aylangan guruh, kanal va botlarni doimiy ravishda bloklab boradi. Lekin bu unaqa katta samara bermaydi. Chunki firibgarlar yana yangi bot, yangi kanal ochib, ishlashda davom etishadi. Scamming birinchi bo'lib 2009-yilda Rossiyaning mashhur Avito e'lonlar saytida aniqlangan. Bundan taxmin qilish mumkinki, bu kiber jinoyat turini vatani Rossiya. Rossiya bozori qisqa muddat ichida skamerlarga to'lib toshib ketdi. Odamlar uncha-munchaga aldanmaydigan bo'lib qolishdi, phishing saytlarni blokirovkasi boshlandi, e'lonlar saytini xavfsizlik tizimlari bo'lsa, borgan sari kuchayib ketdi. Tabiiyki, endi skamerlar boshqa bozorlarni qidirishni boshlashdi. Migratsiya sxemasiga qaraydigan bo'lsak, internet firibgarlar avvaliga Belarusiya, Polsha, Ruminiya, Moldova, Bulgariya va Ukraina bozoriga kirib kelishgan bo'lsa, keyinchalik O'rta Osiyo mamlakatlari, Qozog'iston, Qirg'iziston va O'zbekistonga kirib kelishdi. Bilasizmi, o'z to'g'risini aytadigan bo'lsak, firibgarlik xalq sodda, yashash darajasi pastroq davlatlarda gullab yashnaydi. Darknetda forumlarda yozilgan e'lonlarni ko'rganimizda, bu yaramas firibgarlarni bizani xalqimizga bo'lgan munosabatini ko'rib, to'g'risi jahlim chiqib ketdi. Ularning nazarida O'zbekistonda xuddiki qoloq ishtimani tushunmaydigan miyasiz mavjudotlar yashaydi. Мы заходим, выбираем любую товарку, но есть преимущественно воркать именно баб. Почему? Потому что они тупее, блядь, они как обезьяны, нахуй. Хотя все в Узбекистане как обезьяны, но мы выбираем чаще баб, и 80% из них они реально, блядь, ведутся. Lekin eng achinarlisi bilasmi nimada? Scamming bilan shug'ullanayotganlar orasida voyaga yetmaganlar juda ham ko'p. Darknetdagi forumlarda yosh bolalarning bu narsaga qiziqishini ko'rib, to'g'risi shokka tushib qoldim. Men bu yoshimda Darknet yo'qda tursin, internet maligini yaxshi tushunmasdim. Hozirgi bolalar chaqaloqligidan qo'lida gadget bilan katta bo'yotgandan keyin boshqa nimani ham kutardik. Shu sababli birinchi navbatda ota-onalardan bolalarga e'tiborliroq bo'lishlarini so'rab qolgan bo'lardim. Bu tipdagi kiber jinoyatchilarni topish juda ham qiyin. Ularni tek-tugi bilan yo'qotishi hozircha yo'li o'ylab topilmagan. Shuning uchun bugungi videomizning asosiy maqsadi o'rganganlarimizni sizlar bilan ulashish. Aholimizning kiber savodxonligini ozgina bo'lsa ham oshirish. Sizlarga bera oladigan maslahatlarimiz shuki, birinchidan agar siz e'lonlar saytida narsa sotmoqchi yoki sotib olmoqchi bo'lsangiz, sizga Telegram orqali aloqaga chiqsa, bu sizga birinchi signal bo'lishi kerak. Chunki firibgarlar hech qachon telefon qilishmaydi. Ular faqat anonim holatda yozishadi. Va ikkinchidan, noma'lum silkalarga juda ham ehtiyot bo'linglar. Bir marta noma'lum silkaga bosish
sizlarga juda ham qimmatga tushishi mumkin. Agar video sizga foydali bo'lgan bo'lsa va loyihamizni so'm bilan qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, PayMe ilovasi orqali subyektivga istalgan summani donat qilishingiz mumkin. O'zingiz va atrofdagilaringizga e'tiborliroq bo'ling. Fikrli subyektiv, xulosa har kim o'zidan.